Ine yurtdoshlar. Voy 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 voy. Hech narsa bo'lmaydi, do'stlar. Qaranglar. Sifatini qaranglar mana ine. Gap yo'q ine. Havoda turibdi ine. Ko'rib turgan bo'lsanglar, sifatida мощный. Endi 10 yil garantiya axir. Do'stlar, 10 yil garantiya sizlarni ko'rishlaringiz uchun, bilishlaringiz uchun sifatini tekshirib berdik ine. Qudamiz ishlatdi yaqinda. Shularni ko'rib zo'ra gitdik, yani yaxshi chiqdi deb shunga havas etdik. Bizlar ham shunday etamiz deb maslahatlashdik xo'jayin bilan, farzandimiz bilan maslahatlashlikdan bizlar ham shunday etdik. Yaxshi niyatda to'ylar bo'lsin deb, yaxshi niyatda Yaxshi ishlatdi. Kunlaringizda, to'ylaringizda buyurish nasib Yaxshi, etsin. rahmat. Pullarimdan rozimisiz? Ustalar Razimiz. sifatlaridan Mingdan ming. Mingdan ming razimiz. Kasbkordan baraka topsinlar. 2 soatning ichida ishlab ketdilar. Ming rahmat. YouTube ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, Shift натяжной потолок ochilish munosabati bilan MCD Premiumdagi hamma однотонныйlarimizni 45 ming so'mdan xarid etishingiz mumkin. 45 ming so'mdan. Albatta, 45 ming so'mdan faqatgina 10 kun mobaynida siz 10 kunning ichida 45 ming so'mdan eng sifatli MCD Premiumga kiritilgan bu натяжной потолокlarimizni однотонныйlarini 45 ming so'mdan xarid etishingiz mumkin. Cheklanmagan miqdorda bo'ladimi? Cheklanmagan miqdorda bo'ladi. Albatta, bu kuzatuvchilarimiz uchun ochilish munosabati bilan tez ulgurib qolsangizlar o'zlaringizga yaxshi. 45 ming so'mdan hisoblanganda kvadrat metridan ham utasizlar sizlar. Hali buning baho 4 yilda yana boshqa yerlarda bo'lishi mumkin emas. Faqatgina натяжной потолокimizni ishga tushgan munosabati bilan, ochilish munosabati bilan deb aytiladi. Albatta, yurtdoshlar, xudo xohlasa, Shift натяжной потолок sizlarni o'ylagan holda eng zo'r brendni, MCDni eng qalin, eng sifatlisi bo'ladi, yurtdoshlar. 45 ming so'mdan hali bunaqa narx yo'q. Lyustrasini ham бесплатно qo'yib beraman. Albatta, lyustrasini ham бесплатно o'zlarimiz o'rnatib beramiz. Hech qanday sizlardan haq pul olinmaydi. Bu yoqda yana dizayner bolalarimiz ham ishlab turibdi kompyuterda. Yana mijozlarimiz, klientlarimiz заказ etib ketgan gullarini tanlab turibdilar yana. Har xil ina kompyuterdan ko'rsa, kompyuterdan ko'ra qo'ysin. Zo'r gullarimiz bor. Nechik mijozni nechik xohishi bo'lsa, albatta biza topib beramiz. O'zi istagandan yaratib bera olamiz, xudo xohlasa. Bu yerda katalogimiz. Xo'p, katalogimizda bu yoqda yozib qo'yibdi. Xohlagan turini topsa bo'ladi. Endi o'ylanadi-ku, nechikini ishlatsam ekan, nechik yarashadi ekan bolalarimni uyina, bolalarimni xonasina, o'zimni xonama, mehmonxonama deydi-ku, har xillari bor. Yana keladidan katalogdan ko'raveradi. Agar katalogdan tanlamasa, kompyuterdan ko'rsam bo'ladi yoki da o'zini xohishina qarab yaratib beraveramiz, do'stlar. Sifatini ko'raverasizlar, ina qaranglar. Bu yerda utukda bosiladi, qarang, ina utuk yog'ini ko'rsatdik-ku, bosilish jarayonini. Ina. Shuning bir tekis sifatli narsa. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'mi, salomatmisizlar? Xudo xohlasa, yurtdoshlar, sizlarga yangilikni yetkazib borishda davom etamiz. Bu galgi yangiligimiz, yurtdoshlar, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha To'rtko'limizdagi eng arzon yerlaridan натяжной потолок narxlarini qo'ldan kelgancha bilib beramiz, yurtdoshlar, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Xudo xohlasa, yurtdoshlar, To'rtko'limizda yangi натяжной потолок ochildi. Ya'ni Shift натяжной потолок, yurtdoshlar, xudo xohlasa, eng arzon sifatli натяжнойlarni uylaringizda bemalol o'rnatsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, bugungi videomiz ko'pchilikka manfaatli hamda foydali bo'ladi. Yurtdoshlar, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Adreslarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanini o'zida bo'ladi, yurtdoshlar. Ber Beruniy ko'cha bo'ladi. Beruniy ko'chamiz bo'ladi. Agarda sizlar bu yon tarafdan kelsanglar, yurtdoshlar, asl to'yxona tarafdan kelasizlar, milisaxona tarafdan kelaverasizlar, yurtdoshlar. Beruniy Urganch tarafdan kelsanglar bo'ladi, yurtdoshlar. Kelaverishingizda bu yerda KFC bor, Xushnud KFC hamda bu yoqda Isuzu salon bo'ladi, yurtdoshlar. Yine Isuzu salonni qaptalida joylashgan, to'g'rimizda esa asl Smartum o'quv markazi bo'ladi, yurtdoshlar. Shuni manglayida joylashgan. Agarda sizlar bu yon tarafdan kelsanglar, To'rtko'l tuman dehqon bozori tarafdan kelasizlar, to'g'ri tarafdan kelsanglar, bu yerda zavod bor, paxta zavod. Paxta zavoddan o'tib to'g'ri kelaversanglar ham bo'ladi. Agarda bu yon tarafdan kelsanglar, Sulton market tarafdan kelasizlar, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, bu yerni lokatsiyasini ham kommentariy yoki описание ga qo'yib qo'yamiz. Xudo xohlasa, yurtdoshlar, ko'rib kuzatib boraverasiz. Съёмка larimizni boshlaymiz. Bugungi videomiz ko'pchilikka manfaatli hamda foydali bo'ladi, yurtdoshlar. Yaqinda uyimni натяжной ishlataman degan yurtdoshlarimizga layklarni bosib turib tashlab qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa, yurtdoshlar, giramiz, yangiliklarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Xudo xohlasa, yurtdoshlar, giramiz. Assalomu alaykum. Samira, siz yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Salomatmisiz? Albatta. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha ma'lumotni bugun sizdan olamiz. Yurtdoshlarimiz bilan salomlashib oling. Assalomu alaykum, YouTube ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda, xudo xohlasa, To'rtko'limizda yangiliklar ko'p. Yangiliklarni tanishish maqsadida Shift натяжной потолок imiz ochilishi munosabati bilan sizlarga, yurtdoshlarimizga qo'ldan kelgancha yangiliklarni yetkazib berik deb съёмка ni boshlab berardik. Xudo xohlasa, hozir ichamdan sizlarga batafsil натяжной потолок ning nechik turlari bo'ladi, nechiklarni sizlarga ma'qul, o'zi zamon talabi bo'lib ketdi натяжной потолок. Albatta. Ko'pchilik uylarini gipsokardon, dekor ishlatadi, lekin ko'pchilik уже натяжной o'tib ketdi. Hozir zamon talabi bo'lib turibdi, ham chiroyli, ham sifatli narsalar, ham garantiyalar ham ko'p yillik. Xudo xohlasa, boshlaymiz. Xudo xohlasa, Bismillah, yurtdoshlar, kiraveramiz. Ichkariga kiramiz. O'zingizdan bo'lsin. Bismillah. Xo'p, boshlagan ishlaringiz xayrli va barakali bo'lsin deymiz. Xudo xohlasa, bir chetdan ma'lumotlarni berib boraverasiz bizlarga. Xo'p, xudo xohlasa, do'stlar, bu yerimiz, bu zalimiz shift натяжной потолок imizni sexi bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek plinterlarimiz ham bor, hamma narsamiz bor. Xo'p, nimadan boshlasak ekan? Xalqimizga qiziq. Endi Натяжной потолок ni. Xudo xohlasa, натяжной потолок lar haqida sifatini, Xo'p. sifatlarini ham tushuntirib boshlayverasiz birinchi. Bu ko'rib turgan tovarlarimiz MCD Premium, eng so'nggi modeldagi, eng so'nggi chiqib turgan tovarlarimiz, eng sifatli narsalardan ko'p ko'pmiz MCD Premium deb aytiladi. Bu tovarlarimizni mijozimizni xohishina qarab, oq desa oq, молочный desa молочный, qora desa qora, xohlagan turini o'zlarini ma'qul kelganini olsalar bo'ladi, xarid etsalar bo'ladi. Hozir MCD Premium. bilamiz, eng zo'ri bo'ladi bu. Albatta, eng zo'ri Brend bo'ladi. Bo'ladi yurtdoshlar, Ina, eng ko'rsangiz qalini ham bo'ladi. MCD Premium. Endi xalqimiz adashib qolmasliklari uchun har xil натяжной потолок ni nalari bo'ladi, tovarlari bo'ladi. Eng sifatli MCD Premium degan eng sifatli narsalari ibeda yozuvi bo'ladi. Yozilmaganmi, endi bilasizlar o'zlaringiz. Bu yozilib turgan MCD Premium eng sifatli tovarimiz bo'ladi. Xo'p, натяжной потолок larimizda bular biza xohlaganini tanlagandan tashqari shu tovarimizga 10 yil garantiya berib bilamiz. 10 yil garantiyasi 10 yil. Bo'ladi. Установка, zatishi, o'lchashi, hamma narsasi бесплатный. Qoraqalpog'iston deydimi, Xorazm deydimi, бесплатный. Hech qanday sizdan qo'shimcha mablag'lar talab etilmaydi. Borish, qurish, установка, hamma narsasi, hattoki lyustralaringizni ham o'zlarimiz, ustalarimiz qo'yib beradi. Hech qanday sizlardan mablag' yoki pul olinmaydi. Shunda люстровка, установка etish бесплатный bo'ladi. Albatta, Lyustra yurtdoshlar. Бесплатный Ko'pchilik bo'ladi. yerlarda платный bo'ladi, Ha. Lekin бесплатный ustalarimiz o'rnatib beradi. Bizani tanlagani uchun, shift натяжной потолок ni tanlab kelgan mijozlarimizni albatta bizlar ham hurmat etamiz, qo'limiz ko'ksimizda kutib olamiz va tanlaganingizdan keyin Qoraqalpoq deydimi, Nukus deydimi, Xorazm deydimi, Urganch deydimi, farqi yo'q. Biza bilan keladi, договор ni tuzadi, shuni shuni xonalarimga ishlataman deydi, farqi yo'q. Gulli desa gulli, однотонный desa однотонный ofislarimiz ham bor. Misol uchun, ko'pchilik hozir bilib turgan bo'lsangiz, ofislarni однотонный, ya'ni naqshsiz, gulsiz, bir tekis oqmi, qorami, молочный mi bir xil ishlatib qo'yibdi. Endi Albatta. Zamon talabi bor. O'zini mijozini xohishina qarab, didina qarab ketaveradi. Xo'p, ina bu yerda ko'rib turganlaringizdek hozir plinterdan chiqdi. Bu mijozimizni xohishina qaragan holda gul chizdirdi ikki tarafini. Yine. Gul chizdirdi, dum chiroyli bo'lib chiqdi yana do'stlar. Bu yana ham is chiqmaydi do'stlar, yana ham ahamiyat beringlar. Arzon tovarni is chiqqandan bilib olaverasizlar. Misol uchun, краска ni is chiqib qoladi ko'p yerlarda. Bizada hech qanday ishudan plinterdan chiqdimi, o'zi bitdi, уже biza установка sini aytib beramiz. Bugun Hidi desa bo'lmaydi bugun. Shunda. Yo'q, hidi bo'lmaydi. Endi Endi Samira, maqtadingiz, maqtadingiz. Narxlarini ham aytib o'ting bir chetdan. Xo'p, narxlari однотонный deganimiz naqshsiz, gulsiz bo'ladi. Qora, молочный ketaveradi. Xohlaganini tanlasa, однотонный натяжной потолок larimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz, xudo 50 xohlasa. Ming so'mdan? 50 ming so'mdan kvadrat metrini hisoblab kelishaverasizlar do'stlar. Xo'p, gul tushirib bering, menga o'rtasina gul kerak, chetina gul kerak, полный gul kerak. Gullarimiz ham katalogimizni hozir ko'rsatamiz. Xudo xohlasa. Ne, Bu yoqda yana do'stlar. Dizayner bolalarimiz ham ishlab turibdi kompyuterda, yana mijozlarimiz, klientlarimiz заказ etib ketgan gullarini tanlab turibdilar yana. Har xil ina kompyuterdan ko'rsa, kompyuterdan ko'ra qo'ysin. Zo'r gullarimiz bor. Nechik mijozni nechik xohishi bo'lsa, albatta biza topib beramiz. O'zi istaganini ham yaratib bera olamiz, xudo xohlasa. Bu yerda katalogimiz. Xo'p, katalogimizda bu yerda yozib qo'yibdi, xohlagan turini topsa bo'ladi. Endi o'ylanadi-ku, nechikini ishlatsam ekan, nechik yarashadi ekan bolalarimni uyina, bolalarimni xonasina, o'zimni xonama, mehmonxonama deydi-ku, har xillari bor. Yana keladidan katalogdan ko'raveradi. Agar katalogdan tanlamasa, kompyuterdan ko'rsam bo'ladi yoki da o'zini xohishina qarab yaratib beraveramiz do'stlar. Yine yurtdoshlar, shunning qulaylik yerlari ham bo'ladi. Albatta, qulaylik Ko'p yerlar. turamiz. Keyin bort ishlataman deganlar ham bo'ladi. Bort nechik bo'ladi? Ko'pincha hozir mehmonxonasini ishlatib turganlar bor, hamma xonasini ham ishlatib turganlar bor. Bortimiz nechik bo'ladi? Misol uchun, однотонный dan 50 ming so'mdan kvadrat metrini o'rtasina na однотонный dan qo'yib, chetlarini bort ishlatib qo'yib, bortga ina bu lampochka, led lampochkalarni qo'ydiradilar-ku. Albatta. Shunday xillar ham bor. Bortlarimiz 180 mingdan, xudo xohlasa. Натяжной потолок dan bo'ladi, ish qilib MDFlardan ham bo'ladi, xohishina qarab mijoz keladi, shuda Gaplashadi, seximizga kelib, shuning uchun telefondan onlayn savdolar ham mavjud. O'zini xohlagan variantini albatta arzon narxlarda topib beramiz, xudo xohlasa. Gap yo'q yurtdoshlar, xudo xohlasa barcha yaqinda joyimni remont ettiraman, натяжной ettiraman yurtdoshlarimizga xudo xohlasa layklarni bosib turib tashlab qo'yaverasizlar. Xo'p, bu printerimiz eng so'nggi zamonaviy texnologiyalara asoslangan printerimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Mana yurtdoshlar. Bu yandan kompyuterga rasm dikamiz, shu xohlagan rasmini aytadi-ku. Mana shunday shunday rasm kerak, shunday gul kerak deydimi? Shu printerdan chiqadi, xudo xohlasa. Endi Chiroylatib. o'zlari ham dizaynlarni bemalol zakaz bersa bo'ladi. Albatta, xohlagan turini yaratib beramiz, xohlagan turini ishlab beramiz. Qo'ldan kelgancha sifatli narsalarni sifatli narxlarda, ajoyib narxlarda qilib beramiz. Hamma narsamizga 10 yil garantiya. Натяжной потолок ni bizdan oldi 10 yil garantiyasi bor. Ustalarimiz ham zo'r, hamma ishlab yurgan ustalarimiz sifatli. Hali bir gap eshitganimiz yo'q, ustalarimizdan shikoyat tushgani yo'q. Sababi eng zo'r ustalarni, eng ishini mas'uliyatli ustalarni ishlatamiz, xudo xohlasa biza. Xo'p, do'stlar, полный печать ni so'raganlarimiz ham, so'raganlaringiz ham uchun может baribir aytiladi-ku, uylarima полный печать da ishlataman desangizlar, ularning kvadrat metri 100 ming so'mdan bo'ladi. Albatta, u ham kelishgan holda shift натяжной потолок ochilishi munosabati bilan xalqimizga qulayliklarni yaratish maqsadida hisoblashamiz 90 ming so'mdan. 90 ming so'mdan? Albatta, kvadrat metrini 90 ming so'mdan hisoblatib olishingiz mumkin. Xo'p, kelaverasizlar, arzonroq narxda kelishamiz yana. 90 ming so'mdan boshqa yerda bunday yurib turgan baho yo'q. Yana ham 10 yil garantiya berib turibmiz, do'stlar. Полный печать xohlagan turi bayna kompyuterdan desa kompyuterdan, katalogdan desa katalogdan topib beramiz o'zini tabina, didina mos va xos натяжной потолок larimizni, xudo xohlasa. Do'stlar, faqatgina kelish kerak, imkoniyatlardan foydalanish kerak vaqtida. Do'stlarimiz, yana bir yangilik: shift натяжной потолок imiz sizlarga qulaylik yaratish maqsadida eng sifatli MCD Premium klassindagi tovarlarimizni, натяжной потолок larimizni однотонный larini 45 ming so'mga aksiya qo'yib berdi. 45 ming so'mmi? Albatta, endilikda siz 10 kunning ichida 45 ming so'mdan однотонный натяжной потолок larimizni xarid qilishingiz mumkin. Bu 45 45 ming deydi, o 45 ming ekan deb o'tirmanglar. Kvadrat metrini o'tasizlar 45 ming so'mdan hisoblanganda. Мощный bu MCD Premium deb aytib turibmiz-ku, boshqa yerlarda 60 mingdir, balkim 70 mingdir. Bu tadbirkorlarimizni nima deydi, insofini bog'liq. Endi bizani shift натяжной потолок imiz ochilish munosabati bilan, yangilik etish munosabati bilan 45 ming so'mdan xarid etishi mumkin endi, do'stlar. Buni ulgurib qolmasangizlar bo'lmaydi. Albatta, yurtdoshlar, xudo xohlasa eng zo'rini eng arzon baholarda aytib berib Albatta. qo'yibdi. Bu молочный, oqi bor, har xil цвет lari bor. Keyandan ki однотонный может, ofis ham может uyina bo'lishi mumkin. Xohlaganini xudo xohlasa topib beramiz arzon narxlarda. Xo'p, keyin uyima lyustra ishlataman deydi-ku, misol uchun biz qo'yib berib ketamiz-ku. Lyustra ishlatajak bo'lsa, usta topib qarab yurishi kerak-ku, to'g'rimi? Bizlar aytadilar, shunday biza натяжной потолок ishlatajakmiz, lyustramiz bor, uni nechi bo'ladi desa, бесплатный o'rnatib beramiz. Lyustrasi ham Бесплатный ichida. bo'ladi. Albatta, bir so'm olinmaydi sizlardan, do'stlar. Faqatgina bu shift натяжной потолок ni tanlaganingiz uchun ustalarimiz bir so'm pul olmaydi. Sizlarga sifatli atib o'rnatib beradilar. Hech yerine zarar yetmaydi. Может, boshqa usta chaqirganlaringizda endi yonina javob bermaymiz-ku biza. Натяжной потолок imizni qurib berib ketamiz. Agar lyustra dakajak bo'lsangizlar, uni ham бесплатный o'rnatib beramiz, xudo xohlasa. Gap yo'q, yurtdoshlar, xudo xohlasa hammangizni Endi taklif etib bu qolamiz. tarafimizda натяжной потолок imizni gullatib ishlatganlar, gul tushirib. Ina bu narsasi nima deb o'ylasangiz, натяжной потолок ni потолок ka qistiradilar, установка etadigan yerinda buni bu yoqda stanokimiz bor, shuda qistiriladi, ina ko'rsangiz bo'ladi. Ina Do'stlar. bolalarimiz ishlab o'tiribdi. Shuning qistiriladi ina bu narsa. Stanokimiz ham eng so'nggi zamonaviy texnikalarga asoslangan stanok bo'ladi. Shuning kleylaymiz, skotchlaymiz qilib, zo'r etib saqlab beradi sizlarga. Ina. Ishlash jarayonini ko'rsangizlar Xitoy bo'ladi. texnologiyasi bo'ladi ina. Xo'p, bu yoqda ishlash jarayoni, bu yoqda esa bitgan jarayoni ishunli bo'lib bitadi. Ina qaranglar, davraklarini chiroyli bo'lib bitadi. Albatta 10 yil garantiya beramiz. Bu mijozimiz shunning gulini tanlabdilar. Xohlagan variantini yaratib beramiz, xudo xohlasa. Mijozni tabina, istagina qarab, Albatta. xohlagan dizaynini. Albatta. Hozir натяжной потолок trend bo'ldimi, ommalashdimi bilmaymiz. Hamma shundan ishlatib turibdi. Sababi ongsat ham puldan ham vaqtdan o'tadilar, ham tez установка bo'ladigan narsa. Bugun kelib zakaz berib ketsa, может ertang bitishi mumkin, может orguni bitishi mumkin. Ustalarimiz ham boradidan успеть etsa bir kunda bitirib beradilar, xudo xohlasa. Imkoni boricha tezroq bitirib beradilar. Albatta. Hozir Samira qarang, men ko'rib turibman, menda hozir ikki chetini ikki gul o'rnatilgan. Avang. Ya'ni tushirilgan printerimizda. Agar gullar ko'proq bo'lib ketsa, uni chiqib bo'ladi. Narxida o'zgarish bo'ladimi, bo'lmaydimi? Albatta bo'ladi. Narxida o'zgarish 50 ming so'mdan Kvadrat metrini. Xohlagan gul. Misol uchun, kvadrat metri 50 ming so'm deyildi. Bu mijozimiz ikki tarafına gul tushirishini xohlagan. Endi mijozimiz keladi. Katalogni ko'rsatdim. Kompyuterdan rasmlarimiz bor. Nechki nani xohlasa, o'zini tabina, didina asoslangan holda o'zi keladi. Nechik gul bo'lsa, yaratib beraveramiz. Kvadrat metrini faqatgina 50 ming so'mdan. Do'stlar, yana bu yerda стрейч bosib turibmiz. Bu ne uchun kerak deysizlarmi? Mijozni uyine sifatli borish uchun, hech qanday ortiqcha muammolar bo'lmasligi uchun bizada shunday стрейч bosiladi ekan. Стрейч bosiladigan jarayoni, xudo xohlasa. Zo'r boradi. Ina bu yoqda bitgani bayna ko'rsangizlar. Чтобы usti qirilib qolmasligi uchun, Albatta, boshqa narsa qirilib qolmasligi bo'lmasligi uchun, boshqa narsa bo'lmasligi uchun стрейч bosiladi. Albatta, bu ham sifatli tarzda boradi. Albatta. Xonadona boradi, keyin bu стрейч ni olib turib, keyin установка etiladi. Mana, yurtdoshlar, bu ТВЧ deb aytiladi. ТВЧ deb aytiladi. Sifatini ko'raverasizlar. Ina, qaranglar. Bu yerda utukda bosiladi, qarang, ina utuk yog'ini ko'rsatdik-ku, bosilish jarayonini. Ina. Shundan bir tekis sifatli narsa, sifatli bosiladi ina. Qaranglar ina buni sifatini. Albatta, shu bekor biza 10 yil garantiya bermaymiz. Biza o'zlarimizga ishonganimiz uchun, shift натяжной потолок ni sifatini bilganimiz uchun aytib turibmiz, do'stlar, sizlar Shu uchun. darajada sifatli, ishonchli bo'ladi. Shift Albatta. натяжной потолок. Albatta. Xudo xohlasa, do'stlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidan bizani mijozlarimiz, endi hurmatli mijozlarimiz uyina натяжной потолок ishlatib ekanlar. Video davomida ko'rsangizlar bo'ladi. Потолок larning sifatlarini, yurtdoshlarimizni fikrini, ishlatganlarini fikrini, garantiyasi, yili yoqdimi, yoqmadimi, xizmat turlari, narxlaridan rozimi, norozimi, hammasini video davomida ko'rsangizlar bilib borasizlar. Xudo xohlasa, albatta, ming bor eshitgandan bir martagina ko'rgan yaxshi. Xudo Albatta. xohlasa, nechka etib установка etilganlarini ham ko'rib, kuzatib boraveramiz. Do'stlar, hozir Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida yurtdoshimiz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Uyini натяжной потолок laridan ishlatib ekanlar. Bizani tanlab, adashmag'ini ish qilib, hammasini batafsil bilib olish uchun. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aleyküm assalom, qizlarim, yaxshimisiz? Keng o'ting, mana Ine. ko'rsatamiz. Hop. İnen 2 saat bo'lmadi, ishlab berib ketganini. Ha, 2 soat bo'lmadi, qurib berib ketdilar. Hava, O'zingiz shunday gul, gulli pechat, однотонный hammasini o'zingiz tanladingiz, to'g'rimi? Hava. Sifatlarini gap bo'lishi mumkin emas, yoqdimi? Gap yo'q. Ustalardan Ma- rozimisiz? Mingdan ming roziman. Assalom, yaxshimisiz? Yaxshi yuribmisiz? Harmang. Yaxshi, rahmat, bor. Bu bizani shift натяжной потолок imizni neda eshitgansiz? Kimdan tavsiya olgansiz? Xudo hammangizga nasib etsin deymiz. Xudo xohlasa, hamma narsani tanishtirib bo'ldik degan umiddaman. Albatta, mijozlarimiz 10 kunni ichida ulgurib qolgan однотонный larimizni 45 ming so'mdan kvadrat metrini hisoblashib olsangizda bo'ladi. Ekrandagi telefon nomerlari telefon atasizlar, ekranda Instagram akkauntimiz ham bo'ladi. Instagram akkauntimizga kirib onlayn заказ berishingiz ham mumkin, telefonda заказ berishingiz ham mumkin, seximizga kelishingiz ham mumkin, hammasi o'zlaringizga. Xudo xohlasa, kelaverasizlar, do'stlar. Eng ishonchli narxlarda eng sifatli narsalarimizni shift натяжной потолок ka sizlarga taqdim etadi. Gap yo'q, yurtdoshlar, xudo xohlasa, hammangizni shift натяжной потолок da kutib qolamiz. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.